sizlerle tanışıp ötedigan mavzumuzda diye portal dasturida esipti 1500 turdagi kontrollerlarimizda matematik instruksiyalardan foydalanib qaytarda dasturlash imkoniyatlari bo'yicha tanishtirib o'tamiz. Bundagi darslarimiz bir necha qismlarga bo'linadi. Birinchi tanishtirib o'tadigan mavzumuzda foydalanadigan esipti 1500 dasturining kontrollerlarini dasturlashda foydalanadigan asosiy matematik instruksiyalarning nazariy asoslarini o'tamiz va keyingi darslarimizda esa uni amaliy misollari bo'yicha tanishtirib o'tamiz. Jarayonlarimizda dasturlash jarayonida jarayonlarni boshqaruv dasturlarini tuzishda nazorat o'lchov asoblaridan keladigan har qanday ma'lumot turini ba'zi bir turlarini qayta ishlab ulardan yangi bir natijani hisoblab topish kerak bo'ladigan sharoitlarda ko'proq matematik instruksiyalardan foydalanib o'tamiz. S7 seriyali kontrollerlarni dasturlashda odatda bir necha turdagi matematik instruksiyalardan foydalanadi. Matematik instruksiyalarga qo'shish, ayirish, ko'paytirish, bo'lish, inkrementlik amallari, dekrementlik amallari, minimumini topish, maksimumini topish va ma'lum bir qiymatlar bo'yicha shkalalash va umumiy hisoblash amallarini bajaruvchi instruksiyalarni kiritishimiz mumkin. Demak, tanishib o'tadigan har bitta instruksiyamizning o'zining alohida vazifalari bor, o'zini har bitta qabul qiladigan ma'lumot turlari bor va ushbu qabul qiladigan ma'lumot turlariga asosan ma'lum bir ajratilgan bloklar bo'yicha tafsilanadi. Har bir instruksiya kirish shartlari asosida chiqish signallarini hisoblab beradigan bloklar sifatida tafsilashimiz mumkin. Va endi TPortal dasturida foydalanadigan ushbu dasturda ishlatiladigan va dasturlash imkoniyatida foydalanadigan asosiy matematik instruksiyalar bo'yicha tanishtirib o'tamiz. Demak, birinchisidan boshlaymiz. Birinchisi bu add instruksiyasi bo'lib, bu o'zbekchaga oladigan bo'lsa, kirish qo'shish amali ham deb nomlashimiz mumkin. Ushbu ko'rinishdagi amalimizda grafik foydalanishi quyidagidan iborat, ya'ni alohida bitta blok sifatida joylashgan, undagi asosiy parametrlar sifatida n N1, N2, N output va output ko'rinishdagi parametrlar joylashtirilgan va ushbu instruksiya qanday vazifani bajarib beradi? Agar N ta'sirimizda rost qiymatni qabul qiladigan bo'lsa, ya'ni kirish ta'siri ro'y beradigan bo'lsa, u holda N1, ya'ni birinchi kirish qiymati va N2, ikkinchi kirish qiymatining yig'indisi hisoblab boriladi. Va yig'indining qiymati out ko'rinishdagi chiqishda tafsilab beriladi. Mana bu ko'rinishdagi misolimizda ham ko'rinib turibdi, birinchi qiymatimiz va ikkinchi ko'rinishdagi qiymatimiz yig'ilib, umumiy holda uchinchi ko'rinishdagi qiymatni hisoblab berilyapti. Va bu yerda odatda foydalanadi xotira turidagi identifikatordan foydalanadi. M ko'rinishdagi identifikatordan foydalanadi va asosan foydalanadigan ma'lumot turi sifatida word tipidan foydalanyapti. Va umumiy turdagi umumiy blok instruksiyasidagi ma'lumotni foydalanib berayotganda intdan foydalanib ketilayotganligini ko'rib turishimiz mumkin. Endi esa navbatdagi instruksiyadan foydalanishni ko'rib o'tamiz. Bu ko'rinishdagi instruksiya esa sub instruksiyasidan nomlanadi va uni asosiy ma'nosi ayirish degan ma'noni bildiradi. Bu ham xuddi yuqorida aytib o'tgan add instruksiyasi bilan deyarli bir xil, faqatgina ba'zi bir farqli jihatlari bor. Ya'ni N1 kirish qiymatidan N2 kirish qiymatini ayiratganimizda, ushbu ayirmaning qiymatini out ko'rinishda chiqarib berayotganimizda sub instruksiyasidan foydalanamiz. Ya'ni bu yerda N1 ko'rinishdagi qiymat qabul qildi va ikkinchi N2 ko'rinishdagi qiymatlar qabul qilindi. N1 dan N2 ni ayirib, ularning natijasini out ko'rinishdagi tagda ifodalab berish zaruriyati tug'ilganda sub instruksiyasidan foydalanar ekanmiz. Va keyingisi multiplicate instruksiyasi, ko'paytirish instruksiyasi ham deb nomlashimiz mumkin. Ushbu ko'rinishdagi instruksiyamiz ko'paytirish amalini ham deb nomlashimiz mumkin va undagi har bitta qabul qiladigan tavsifiy qiymatlari yuqorida qo'shish va ayirish instruksiyalari bilan deyarli bir xil. N1 kirish qiymati va N2 kirish qiymatining ko'paytmasi aniqlanadi bu yerda va ularning qiymati out, ya'ni chiqishdagi qiymatda ifodalab beriladi va N1 ning qiymati va N2 ning qiymati o'zaro ko'paytirilib, outda shakllantirib beriladi.
va navbatdagi instruksiya. Ushbu ko'rinishdagi instruksiyamiz bo'lish instruksiyasi ham deb nomlashimiz mumkin, divide deb nomlanadi. Div ko'rinishdagi instruksiyamiz N1 kirish qiymati va N2 kirish qiymatiga dagi qiymatlar bo'yicha olinadi va ushbu qiymatlar o'zaro bo'linadi. Ya'ni N1 taqsim N2 ko'rinishdagi o'zaro bo'linadi va bo'linmaning qiymati div result ko'rinishdagi tek qismimizga out ko'rinishdagi qismimizda shakllantirib beriladi. Yuqorida aytib o'tgan add, sub va ko'paytirish va bo'lish ko'rinishdagi hamma amallarimiz xotira turdagi identifikatordan foydalanib ketib amalga oshirib boriladi. Keyingi navbatdagi tanishtirmoqchi bo'lgan funksiyamiz bu ko'proq qoldiqli bo'lish ko'rinishdagi amallarni hisoblayotganimizda foydalanib boramiz va buni nomini mod instruksiyasi deb nomlaymiz. Mod instruksiyasiga ko'ra N1 kirish qiymatining N2 kirish qiymatiga bo'lganda ularning qoldiq qiymatini hisoblab topiladi va qoldiq qiymatini namoyon etish uchun out qismiga uzatib boriladi. N1 bo'lingan N2 ga bo'lingandagi ulardagi qoladigan qoldiqning qiymati out qismiga bu yerdagi misolimizda M'de 108 ko'rinishdagi tagga unga bog'langan tagga natijasi chiqarib berishda foydalaniladi. Navbatdagi tanishtirmoqchi bo'lgan instruksiyamiz bu neck ko'rinishdagi instruksiyamiz va bu ko'rinishdagi instruksiya kirishdagi berilayotgan qiymatning ishorasini o'zgartirib berishga asoslangan. Ya'ni out chiqish qiymatining ishorasi in kirish qiymatidagi ishorasiga qarama-qarshi bo'ladi. Agar musbat bo'lsa manfiy, manfiy bo'lsa musbat ko'rinishda shakllantirib beradi. Navbatdagi instruksiyamiz bu min instruksiyasi. Min instruksiyasi ham ikkita bizga qiymat beriladigan bo'lsa, ushbu qiymatlarning minimumini shakllantirib berishga xizmat qiladigan instruksiya. Ushbu grafikimizda ham ko'rib turibdiki, bu instruksiyaga ko'ra N1 va N2 kirish qiymatlari o'zaro solishtiriladi va ularning eng kichigi out chiqish qiymatida akslantirib beriladi. Agar N1 va N2 berilayotgan qiymatlarimiz ichida qaysi biri kichik bo'ladigan bo'lsa, qaysi biri minimum qiymatni qabul qiladigan bo'lsa, o'shaning qiymati outga shakllantirib beriladi. Misol uchun N1 dagi qiymatimiz 12 bo'ldi va N2 dagi qiymatimiz 10 ni shakllantirib berdi. Va ikkalasini solishtirdik. 12 dan ko'ra 10 kichkinroq. Shuning uchun ham 10 qiymatimiz, ya'ni tagida turgan N2 ning qiymati out bilan tenglashib qolganligini ko'rishimiz mumkin. Endi bu yerda shakllantirib grafikini berib o'tmadik. Max funksiyasi ham mavjud shuningdek. Ushbu ko'rinishdagi funksiya ham xuddi shu tarzda katta qiymatni aniqlashda foydalanadi. Ya'ni bu yerdagi N1 va N2 ko'rinishdagi qiymatlarimiz solishtiriladi va ularni maksimal qiymati outga shakllantirib berayotganimizda max instruksiyasidan foydalanib ketganligimiz qulaydir. Navbatdagi tanishtirib o'tadigan instruksiyamiz esa shkalaga joylashtirish instruksiyasi ham deb nomlashimiz mumkin. Agar N rost qiymatni qabul qiladigan bo'lsa, u holda ushbu instruksiya ishlashni boshlaydi. Va ushbu ko'rinishdagi grafikimizda ham ko'rinib turibdiki, kirishdagi qiymatimiz, ya'ni tag n value deb yozilgan kirishdagi qiymatimiz, yozuvdagi qiymat va minimum va maksimum kirishlardagi qiymatlar bilan belgilangan oraliqdagi qadar yiriklashtiriladi, shkalalashtiriladi va ularning natijasi tag result chiqishdagi qiymatda saqlab chiqarib beriladi. Navbatdagi instruksiyani ko'radigan bo'lsak, navbatdagi instruksiyamiz nomi calculate instruksiyasi. Calculate instruksiyasi bu beriladigan yuqorida tanishtirib o'tadigan bloklarimizda mavjud bo'lmagan yoki ushbu bloklardan ko'p marta foydalanishni minimallashtirish talab qilinadigan holatlarimizda formulani kiritgan holatda ma'lum bir hisoblash natijalarini chiqarib berishda foydalanadi. Ya'ni bu yerda foydalanuvchi tomonidan kiritilgan formula asosida chiqish qiymati hisoblab beriladi. Mana bu ko'rishdagi misolimizda ham ko'rinib turibdiki, keltirilgan qiymatlar temperaturani maksimal qiymati, temperaturani minimal qiymati va
raqamli ko'rinishdagi oraliqlar qiymati va raqamli kirishlarning qiymatlari ko'rsatib o'tilgan va ushbu ko'rinishdagi qiymatlarimizni asosida temperaturani darajasini Fahrenheit'dagi qiymatini chiqarib berayotganini hisoblab beradigan formula kiritilgan va ushbu ko'rinishdagi formulani hisoblab berishda calculate ko'rinishdagi instruksiyadan foydalanib o'tilgan. Bugungi darsda tanishtirib o'tadigan asosiy matematik instruksiyalarning mazmuni shulardan iborat edi. Navbatdagi kelasi darsimizda esa ushbu ko'rinishdagi instruksiyalardan foydalangan holatda amaliy misollarni yechishni ko'rib o'tamiz. Biz sizlar uchun darslar chiqarishda davom etamiz.